Erkak bo'lib tug'ilish ham oson emas. Erkaklarga mazzada faqat ishga boradi keladi. Men esa uyda o'tirib bolalarimga qarayman, uy ishlarini qilaman, ovqat pishiraman, uydagilarning ko'nglini olaman. Meni ishim qiyinroq. Lekin turmush o'rtog'im faqat ishga boradi keladi. Unda nima qiyinchilik bor? Ba'zida ayollarning mana shunday norozi gaplarini eshitamiz. Aslida ham shundaymikan? Erkak kishiga ham bu narsa u qadar oson emas. Chunki erkak oila qo'rg'oni, himoyachi hisoblanadi. Agar erkak dono bo'lsa, xotirjamlik hukm suradi unday oilada. Erkak kishi ham ro'zg'orib deya ko'chaga chiqib ketadi. Rizq topish uchun qanchadan qancha insonlarning jahlini ko'tarishga, ular bilan murosa qilishiga to'g'ri keladi. Aslida u ham ko'chada boshqa insonlarni farzandlariga, oilasiga rizq olib kelish uchun ko'ngliga qaramaydimi? Tafakkur qilib ko'raylik. Aslida erkakka ham oson emas.